Hamma shu narsani ko'rganda Fransiya esiga tushadi, a man bu kolyaskani ko'rganda Fransiya esimga tushiraman, chunki bu kolyaskamiz французский brend Burbay modelidan E80 Pro model bo'ladi. Bu modelimizni juda ham ko'pchilik kutgan edi. Farzandingiz, ya'ni chaqalog'ingizni hozirgi sovuq havolarda olib yurish uchun o'zini люлька si, ya'ni корзина si bo'ladi. Bu корзина siga yotqizganingizda yon atroflarida astarli ikki qavatli bo'ladi, bemalol yechib, almashtirib yuvaverasiz va ichida o'zida mana shunaqa qalin bo'lgan anatomический matraslari ham bo'ladi, bu ham yechiladigan bo'ladi va hozirgi havoga, salqin havo, qishlarga o'zini зимний чехол lari ham bor. Issiq kunlarida siz endi люлька dan tashqari прогулочный насадка sini qo'yib, farzandingizni bemalol sayrga olib chiqsangiz bo'ladi va bu набор imizni, то есть насадка mizni bemalol yotqizib o'tkazadigan qilib va qishda olib yurmoqchi bo'lsangiz, bunga ham o'ziga отдельный зимний чехол lari bor. Kolyaskamizni yana bitta eng muhim jihatlaridan bittasi, bu kolyaskamizni yumshoq amortizatsiyaga ega. Kolyaskamizni 2 в одном va ikkala blokida ham зимний чехол, sumkasi va alohida matrasi ham chiqadi. Kolyaskamizni to'rt xil rangi bor: коричневый rangi, ivory, qora va серый ranglaridan bor. Sizlarni do'konimizda hammanglarni kutib qolamiz. Eng asosiysi, bizga obuna bo'lishni unutmanglar.